Kuchaytiraman. Ya, shunaqa nima? Ha, novcha qilamiz, xudo xohlasa, tandirimiz bityapti. Ichlari chiziqli tandirimiz. Bo'yiga 170, eniga 160 atrofida tandir. Girvoni bo'ldi, xudo xohlasa. Yo'llariga 3-4 g'isht шлакоблок urib, трамбовка qilinadi, уже tandirimiz bitdi. Tepaga loy bosiladi. 2025 19 martda, xudo xohlasa, Rishtondamiz, aloqadamiz. Nomerlarimiz 93 825 15. YouTube, Instagram, TikTok obuna bo'lib qo'ysanglar, kanallarimiz bor. Kuniga videoni jiylab boryapmiz. Ko'rib, xudo xohlasa, ma'qul kelsa, mana shu 15 15 66 66 nomerlarimizga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Xudo xohlasa, O'zbekiston bo'yicha доставка larimiz bor, olib borib o'rnatib beriladi, xudo xohlasa. O'shanga qarab beraveraman. Girvonlari, xudo xohlasa, klass. Abdumalikjon tandirlari, xudo xohlasa, Rishtondamiz. 2025 19 martda.